Mana, aziz muxlislar, mana bulari paxta ortishga mo'ljallangan. Paxta, somon, shunaqa yengil narsalarni, narigisi yog'ochniki. Yog'ochlarni ortadi. Metallni ham ortaveradi. Mana bu гидромолот, bunisi ham Susan 81 размер dagi гидромолот. Mana bunaqasi ham bor. Mana katta трамбовка. Любой размер da трамбовка lar bor. Sizga kerak bo'ladigan 360 gradusga aylanadigan nimalar ham, насадка lar ham uchiga topib beramiz. Mana 150 talik, 210 taliklarga adapterlar ham bor. Mana shu nomerga telefon qilaverasizlar: 93 320 0550. Mana shu suratda ko'rsatilgan насадка larni hammasi bor. Даже yo'g'ini ham bir hafta 10 kunda olib kelib beramiz. Наличие da yo'g'ini ham. Telefon qilaverasizlar: 93 320 0550.